bu ko'rinyaptiyam, bu borib turib solish, bu bilmayman qanchalik. Man to'g'risi bu vaziyatni yaxshiroq tekshirishlarini so'rab qolaman, aynan mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan yaxshiroq tekshirib, yaxshiroq tergovda olib borishlarini so'rayman. Moshinani ekspertiza yaxshiroq qilishlarini so'rayman. Sababi hamma kalit moshinada kelib chiqadi, tormozi ishdan chiqdi deyishi mumkin, lekin ancha munchaga bu BMW'ni tormozi bu ishdan chiqishi, bu bilmiyorum ben hali qay haqiqatga qanday to'g'ri kelishini ben bilmiyorum. Doğrusu da BMW'ni bu BMW nemis moshinasi bilsalaring ikin Bo'stonliqda yo'li bu jal naqa tor yo'lanmasda, bunchalik tor yo'lanmas. Keyin orqasiga kelib solyapti. Bu qanday to'g'ri keladi bu narsaga? Shuncha ayrim odamlar nimani, Murod akami to'g'risiz qancha suiqasd qilishdi Murod akamga. Ofislariga kerak bo'lsa bostirib borishdi. Man to'g'risi ishonmayman, Murod akam prosta haligi suiqasd bo'lgan, man prosta ishonmayman. Aynan bu haligi tasodifiy o'lim bo'lganini man to'g'risi ishongim kelmayapti bu narsaga. Bu juda, bugun to'g'risi kecha video rolik ham qilolmadim ben. Shu narsaga o'zimga sig'dirolmasdan to'g'risi uyqularim ham kelmadi. Aynan aytmoqchimanki, mutasaddi tashkilotlardan bu tasodifiy emas deb o'ylayman. Aynan Murod akamga nisbatan suiqasd bo'ldi deb o'ylayman bu narsani. Bu конечно mani fikrim, man o'zimni точка зрениямдан kelib chiqyapti, chunki bu BMW nemisni moshinasi bu ancha munchaga. Keyin eng qizig'i, Murod akam uchib chiqib ketyapti nimadan, moshinadan. Bularda texnologiyasi shundaki, moshinalarda, BMW moshinalarda texnologiyasi shundan iboratki, aynan avariya bo'lgan paytda moshina kelib turib boshqa moshinaga urilayotgan turgan paytda ichidagi hali nima deydi, himoya yostiqchalari o'rab olish kerak odamni. Odamni har taraflama o'rab olib оболочка qilib olish kerak. Lekin оболочка qilib olish kerak. Lekin aynan manga bitta narsa qiziq chiqib ketyaptiki, Murod akam BMW'dan uchib chiqib ketyapti. BMW moshinadan uchib chiqib ketyapti ichidan. Himoya yostiqchalari qanday ushlab qolmagan deb o'ylayapman. Bu bo'lishi mumkin emas deb o'ylayman ben bu narsani. Bu qanaqadir tasodifiy bas deb o'ylayapman. Bu suiqasd bo'ldi deb o'ylayman bu narsani. Hech qanaqa haligi ehtiyotsizlik oqibatida bu kelib chiqqan deb o'ylamayman ben narsa. Aynan bu vaziyat qanaqadir suiqasd deb o'ylayman ben. O'zidan o'zi moshinadan keti turgan moshinadan uchib chiqib ketib, bu uje moshina urilgan paytda, Lacetti'nin orqasiga urilgan paytda himoya yostiqchalari o'zini faoliyatini uje bajarish kerak edi. Bajargan paytda himoya yostiqchalari o'zini ashi odamini asrab qolish kerak edi. Urilib turib orqaga qanaqadir vaziyat bilan chekiga chiqib ketyapti, og'anab ketyapti moshina. Bu qay darajada haqiqatga to'g'ri keladi deb o'ylayman. Men o'ylayapmanki, bu haqiqatga aynan avtohalokat bu haqiqatga to'g'ri keladi deb o'ylamayman ben bu narsani. Bu narsa aynan suiqasd deb o'ylayapman ben. İkin hayf vafot etyapti. Moshinadan uchib chiqib ketyapti. Aynidan uchib chiqib ketyapti. Bilmiyorum ben bu narsani. Keyin moshinani Lacetti'nin orqasiga borib soganda tormoz, uje tormoz nima qilsa bo'lardi, ursa bo'lardi. Lekin moshinasi qanaqadir vaziyatlarga qaramasdan shunday obochinani orqasiga dalada paydo bo'lib qolyapti moshina. Bilmiyorum nima bo'lgan. Keyin manga yana eng qiziq tuyulgani, işte Murat akam pistoletler bilan çıkan akam dükenden pistoletler tırap durup
qanaqadir viski piskilar olib chiqib ketishgan ekanmish. Sal haqiqatga to'g'ri keladigan narsani gapirish kerak. U, конечно, u bola o'zi chiqib tan oldi keyin, что bu gap bo'lmagan. Lekin bu aynan mana shu gap ham qattandir kelib chiqyapti, bekordan bekor bu gap bo'lmayapti hozir. Prosta hali uyushtirilganga o'xshab qolyapti, qanaqadir show bo'lib turganga o'xshayapti. To'g'risi, men agarda rasmiy munosabat bildirilmaganda, men to'g'risi ishonmasdim shu Murod aka olamdan o'tganligini. Bu narsa men uchun, men tushunishim bo'yicha prosta uyushtirilganga o'xshayapti. Hiç qanaqaligi nemisdi mashinasi, mashina urilgandan keyin Lasetti'ga borib solgandan keyin himoya yostiqchalari ishlamasdan qo'ymasdi. Sirazi urardi himoya yostiqchalari. Asrab qolish kerak edi himoya yostiqchalari bu narsaga. Endi hammaga o'ziga yarasha insof bersin do'stlar. Do'stlar, sizlardan bitta iltimos qilamanki, shu masala bo'yicha o'zlaringni fikrlaringni kommentariyaga yozib qolasizlar degan umiddaman. Chunki mutasaddi tashkilotlarimiz, mutasaddi organlarimiz albatta o'qishadi kommentariyalarni. Sizlardan iltimos qilamanki, duolaringni ayamanglar mana shu bolaga nisbatan. Bu bola u darajada yomon bola emassizlar, u aynan ko'p odamlar o'ylaganchalik yomon bola emasdi bu. Da ko'chani bolasi edi, ko'chada yurgan, lekin birovga zarari tegmagan bola edi. Umuma zararı tiymegen, bekordan bekor zararı tiymegen bola bu bolanı. Hiç kimge zararı tiymegen bola. Aynen sportsmen bola bugün. Hama hurmat kılardı bu bolanı. Şu fırsattan faydalanıp dur, aynen Murod akam Xonto'rayevdi, oila azolariga uzumni ve komandamni chuqur hamdardligimi bildirip qolaman. Oilasiga sabr tilayman. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.